Assalomu alaykum. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz Andijon viloyati Asaka tumanida istiqomat qiluvchi Tohirjon hoji otamiz bilan bog'landik. Ha. Hoji otam, biz tabriklar va qutlovlar loyihasining kutilmagan qo'ng'iroq dasturidan bezovta qilyapmiz. Rahmat, rahmat qizim. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohim hamisha umringizni ziyoda qilsin, hoji otam. Rahmat, bu kim tabriklayapti? Farzandlaringiz, oila a'zolaringiz, nabiralaringiz barchasi sizni birgalikda tabriklashmoqda, hoji otam. Katta rahmat qizim, katta rahmat. Birozgina qimmatli vaqtingizni olsak maylimi, hoji otam? Sizga bo'lgan dil so'zlarni armug'on etmoqchimiz. Ayting, ayting qizim. Farzandlaringiz Tolibjon, Omadjon, Gullolaxon, Ahadullo barchasini rohatlarini Humoyatxon hoji onamiz bilan birgalikda ko'ring, hoji otam. O, rahmat. Nabiralaringiz, chevaralaringiz barchasi nomidan qizalog'ingiz Gulboraxon sizni tabriklamoqda, hoji otam. O, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, mening hoji otam, umringiz ziyoda bo'lsin. Bugun duolaringizdan bahramand bo'la olmadim, hoji otam. Duolarda bo'ling. Sog'lig'im tiklanishi bilan albatta yoningizga boraman. Umringiz ziyoda bo'lsin, hoji otam. Bizga qilgan mehnatlaringizga rozi bo'ling. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukur. Hamisha boshimizda soya bo'ling, hoji otam, deya Gulboraxon qizalog'ingiz barcha yaqinlari nomidan sizni tabriklamoqda. Katta rahmat qizim, katta rahmat. E'tibor uchun. Boshimizni silagan otam, yo'limizga yo'lagan otam, umringiz uzun bo'lsin ilohim, panohida saqlab yursin sizni Allohim. Baxtimizga sog' salomat bo'ling, otajonim. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Ilohim, Allohim umringizni ziyoda qilsin, deya qizalog'ingiz sizga bo'lgan dil so'zlarini yakunlaydilar. Hoji otam, sizni ham farzandlaringizga duolaringiz bo'lsa, marhamat. Bizni tabriklar va qutlovlar loyihasi orqali armug'on etishingiz mumkin, otajonim. Xo'p, amin, Allohim, ey yaratgan egam. Hamma nabira, farzandlarim, nabiralarim, chevaralarim, hammasini umrini uzun, rizqini ulug' qilgin, ey Allohim. Ko'plar qatorida faqat to'y ko'rsin. Allohim, nimaki o'ylagan yaxshi gap maqsadlarimda Alloh hammasini nabira chevaralarimga. Allohim, yomon kunlar bo'lmasin, yaxshi kunlar bo'lsin. Amin, otajonim. Ey Allohim, baxtli, taxtli bo'lsin. Sen davlat bo'lsin. Ey Alloh, ko'plar qatorida so'rayman. Nima ko'rgan yaxshi niyat maqsadlarga Alloh tez kunlarda yetkazsin. Allohu akbar. Amin, otajonim. Biz ham farzandlaringiz qatorida duolaringizdan bahramand bo'ldik, otajonim. Rahmat, rahmat qizim. Taraqqiyot radio kompaniyasini kuzatishda davom eting, otajonim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat sizlarga. Amin. Umringiz uzun. Rizqinglar ulug' bo'lsin. Alloh tanlaringlar, farzandlaringlarga molni bersin. Ey Allohim, el yurt xizmatidan charchamanglar. Allohu akbar. Allohning panohida bo'ling, otajonim. Yaxshi kuningizda yaxshi insonlar hamrohingiz bo'lsin, ilohim. Rahmat, rahmat qizim. Qayrilmas qanotim, oyu quyoshim, ular bor dunyoda egilmas boshim. Bugun ko'zlarimda sevinchli yoshim, to'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Ne orzu umidlar bizlarni boqqan, toza suv ichirgan, halol non topgan. Shundan shod ko'rmoqqa yuragim oqqan, to'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Yo'llariga yetgan, yetmaganlar bor. Bir umr armoni bitmaganlar bor. Bu so'zlarni aytgan, aytmaganlar bor. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Xudoyim ikkisin ayro qo'ymasin, qo'sha qarisin, o'ynab to'ymasin. Bugun o'ynamasa qachon o'ynasin? To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin.